Terma jamoada ko'p vaqt yo'q, o'shanga qaramasdan tezroq kirishib, tezroq terma jamoa muhitiga tezroq tushishimiz kerak, chunki oldimizda judayam kerakli o'yinlar turibdi. O'shaning uchun, xudo xohlasa, tayyormiz. Abduqodir plankani ko'tarib yubordi, bundan juda yam xursandmiz. Xudo xohlasa, shu jahon chempionatiga chiqsak, man o'ylaymanki, faqat hamma o'zbek muxlislariga ham, o'zbek futbolchilariga ham yaxshi bo'ladi. Nima deganda, o'sha Yevropani klublari endi o'zbek futbolchilarini ham tanib, jahon chempionatini ham kuzatib, qolgan yoshlar ham ketish nimasi ehtimol juda yam katta. Xudo xohlasa, Oston O'runov, Abbos Fayzullayev, xudo xohlasa, ularda ham katta shans bo'ladi. Yaxshi raqib, hurmat qilamiz, chunki hozirgi futbolda hech kimni hurmat qilmasdan maydonga tushsa, ko'p o'yinlarni ko'rganmiz, yutqizib qo'ygan kuchli jamoalarni, terma jamoalarni ko'rganmiz. Biz juda yam hurmat qilamiz, lekin o'zimiz uyimizda kimligimizni, qanaqa futbolchilarga egaligimizni, qanaqa muxlislarimiz bizdan g'alaba kutib turgan juda yam yaxshi bilamiz. Xudo xohlasa, ularni xursand qilamiz degan umiddaman. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi, o'yinga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa, tayyormiz. Ko'pchilik ishlagan aka. Yaxshi hammasi. Qirg'iziston bilan o'yin javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz bundan ham. Qo'llab-quvvatlashinglarni xohlaymiz. Sizlar bilan osonroq bo'ladi, xudo xohlasa. Abduqodir, hamma sizni sog'ingan, menimcha, siz ham vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Yo'q. Voy!